Massajda orqasini qilaman deganingizda ham oyog'ini xuddi boya ko'rsatganimdek fiksatsiya qilib olasizlar. Mana tortib ko'ryapsizlar. Yon olib beringlar. Keyin yoni so'ranglar, allergiyasi borlarga o'zi maxsus yog'lar bor. Har doim hurmatli qizlarjonlar e'tibor qilasizlar. Golovkani ustini juda ham ko'p, ya'ni bu bel og'riqlariga ham umuman oyoqga, harakatga juda ham kerak bo'ladi. Boksani ustini massaj qilganinglar. Boksani usti. Ya'ni golovka oyoq son suyiga kelib, golovkaga o'rnalashadigan joy. Har doim e'tibor qilinglar, umurtqani tugallanishini massaj qilganinglar juda ham foydali effektga olib boriladi. Mana ketdi. Mana uje kraveshiyasi bor bolalarda ahamiyat qilasizlar. Juda ham uje beldan bu yoqqa chiqishinglar bilan yig'lashni boshlaydi. O'shanda fiksatsiyalarda shunday qilganinglar udobniy bo'ladi. Pastdan borib tepaga olib chiqaverasizlar. Bu yog'ini ham xuddi shunaqa pastdan olib borib tepaga olib chiqasizlar. Orasida silash etapini olib borasizlar, bilasizlar. Keyin reflekslarni tekshirib qo'yasizlar. Bilasizlar, mana bu holatda refleks tekshirganingizda bola o'zi bundoq ko'taradi chaqaloqni. Mana bu ham uje tipirchilayapti mana. Ikkita umurtqani chetida yurg'izib olib borasizlar.